Barcha yangilik salom, salomlar Surxon meydoni hamda Surxon TV kanali. Bugun sana 22 dekabr 2019 yil Surxondaryoda Denov mashin bozori deb ikkinchi qismini ko'rsatib o'tamiz. Qanunda videoni boshladik. Denov mashin bozori ikkinchi qism. Toyota kamera so'rag obunachilarimiz uchun 2007 yil Toyota kamera. Aka, buning pozitsiyalari bormi yo'qmi? Birinchi pozitsiyasi. Motorlar qanday edi aka? ABS tormozlari bor, metan gaz qo'yilgan, 4000 5000 pokolenya. 4-chi pokolenya. Motor 2 inchida. 2.4. Xo'sh, Toyota Camry. Aka, bu qayerdan olding? Toshkentmi yoki biron joydagi ham, Rossiyadanmi? Denov nomerdan? Denov mashin Denovniki Toshkentski nomerda ekan. Balonlar ana ekan, 8 diskali. Kraskasi qanday edi aka buni? Ha? Kraskasi yubka bor ekan. Xo'p, gapirib o'tiring ana. Obunachilar va yurtdoshlar, sizlar bilan YouTube'dagi Surxon Media kanali. Agar kimda-kimga qiziq bo'lsa, Umrboqiy kanaliga o'tib, bemalol mol bozorlarini ko'rishingiz mumkin. Mol bozorlari va boshqa videolarim bor. Albatta, o'tib ko'rasizlar degan umiddaman. Keyin kanallarimiz juda ko'p. O'zi Surxon Media'ni o'zi aytadi. Kanallarga obuna bo'lib, videolarimizga ham like bosib, qo'shlaringizni so'rab qolamiz. Xo'p, oynalar kinob keldi. Aka, probeg qancha buni? 153000. Probeg 153000 yurgan. Salonlar mana aka, avtomat korobkada ekan mashin. Tevasi ochilmaydi, tevasi ochilmaydi ekan. Mollari bor. Katta. Ha. Bo'ldi, tushir. Mana aka, orqa salonlari, tixonlari. Orqa bagajdan bosib yuboring. Toyota Camry ekan-da. Toyota Camry. Ochamizmi endi? Mana orqalari ham kinob kelyapti bu yerda. Metan 80 talim aka. 100 talim metan qo'yilgan ekan. Xo'sh, orqa bagajlari mana aka. Mana holati. Xo'sh, aka puli necha puldi buni? 100 million baho qo'yapti, kam bor-a? Kelishtirib beraman. Mana aka, arzonroq ekan Toyota Camry 100 million deyapti akamiz. Soda bo'ldimi yo'qmi? Soda. Kelishtirib berasiz, telefon nomerini ayting. 91lik. 910. 14-17. Shu nomerga bog'lanasiz. Dokument shu yerdan bo'ladi-a? Shu yerdan bo'lar ekan. Kobit so'raganlarga 2000 necha aka? 19mi? 2019-yil oktyabr oyi nechinchi pozitsiya? 2-chi pozitsiya ekan, benzinda ekan, ABS tormozlari bor, konditsionerlari bor. Motorlar yangi, hamma joy yangi. Kraskasi biron joyda dog'i yo'q, 4-ta baloni ham yangi turibdi. Probeg qancha bo'ldi aka? Probeg 2000 km bo'libdi, 2050 km. Bez probeg. Chixol poliklar qo'yilmagan hali. Akaning o'zi nomlarida ekan. Dehqonnikimi aka bu? Aka, puli necha puldi? Pulini ayting buni. Bagajlar pulitga ochiladi. Mana aka, orqasini ko'rsataylik. Bagajisini yangi balon turibdi. 97 million deyapsizmi aka? Savdo bo'ldimi yo'qmi? 93 million savdo bo'libdi. Ko'ngil necha? 94-95 atrofida-da. 94-95 million bo'lsa, naqd pulga sotasiz. Varianti yo'qmi? Varianti yo'q. Telefon nomerini ayting aka. 90lik 443 2939. Shu nomerga bog'lanasizlar. Qayerdagi Denov kim aka? Denovga aka, shu yerda ekan, aka nomlarda ekan. 94-95 lar bo'lsa gaplashamiz deyapti. 93 million naqdga bermayapti. Nexus 3 avtomobili 2017-yil 2-chi pozitsiya. Konditsionerlari bor, yoqilg'isi metan gazda ham benzinda ekan. Ey, mo'l. Kraskasi qanday aka? Даже bamperda ham, ufurda ham kraskasi yo'q. Toza Nexus 3. 2-chi pozitsiya. Probeg qancha aka? Probeg 40 ming yurgan. Bir qo'l mashin. Chixol qilinganmi yo'qmi? Chixolda polik bor. Chixol qilinmagan. Qayerdan boshlasa aka? Sherobodni boshlasa ekan, Sherobod obunachilarimiz bo'lsa, marhamat. Orqada 90 talim metan qo'yilgan. Zapaskalar bor, yangi tushmagan. Puli necha pul aka buni? 78 bilan baho qo'yib, kelishtirib berasiz-a? Kelishamiz. 71-72 atrofida ko'ngil. Ko'ngil bo'tam bir 2 million 3 million aytib beraman. 74-75 lar bo'lsa kelishtirib beradi. Telefon nomerini ayting. 94lik 457 50 50 05. Shu nomerga bog'lanasiz. Naqd pulga aka?
Naqd pulga shu sotar ekan. Gentra so'raganlarga 2019-yil 2-pozitsiya Euro Gentra Ravon avtomobili. Xo'sh, yoqilg'ilar dizelda turibdi, konteynerlari bor, toza 2019 Gentra avtomobili. Balonlar 8 diskada yangi turibdi. Probeg qanchada aka? 5 probegga 3400 km yurgan xolos. Salonchilarni ko'rsizmi, kazobnachilarimiz? Mana monitorlari bor. Kilo 9 mana nomeri bilan turib kuzibda. Arqa salonlari. Yangi Gentra Ravon avtomobili. Ballar anaki yangi turibdi, o'zimiz Surxondaryo nomeri bilan. Nomeri ham chiroyli. 090 mi nomeri? 060 ekan. Chiroyli. Nomer bilan sotilami aka bu? Nech pul deyapsiz buni? 127 million deyapsiz. 060 qimmat nomerlari bilan turibdi, aksion nomerlari bilan. 127 million baho qo'yasiz. Kam bora, kelishtirib berasiz. Telefon nomerini aytgan aka. 99lik 672 72 72 72 shu nomerga bog'lanasizlar. Naqd bo'lsa gaplashamiz deyapti akamiz. Nomer chiroyli ekan. Spark so'raganlarga 2015-yil 1-pozitsiya Spark avtomobili. Spark so'ragan obunachilarimiz uchun. Xo'sh, konteyner yo'q ekan-a? Yo'q. Konteyneri yo'q. 1-pozitsiya. Xo'sh, benzinda ekan aka? Ha, benzinda. Motorlar zo'r. Kraskasi qanday? Kraska yo'q. Umuman kraska yo'q. Balon radmay o'zini balon diskasida ekan-a? O'zim diskasida to'rtta balonlar. Probeg qanchada aka? 19000. Probeg 19000 yurgan. Salonchilari mexanik xol bor ruchkada. Qayerdagi aka mashin? Mashin shortiniki. Bez konsaner. Aka nechi pul deyapsiz buni endi? 55 deyapsiz. 55 million baho qo'yapsiz. Ko'ngil aka 50 ni pastiga bulan bo'lmaydimi? Yo'q, balandiga. 50 bo'lsa berasiz yo'qmi? 50 ga savdo bo'lgan bermagan. 51 lar bo'lsa sotish niyat bor, ha? 52 lar. 52 lar bo'lsa gaplashamiz. Telefon nomerini aytgan aka. Telefon nomeri 90lik. 90lik. 568. 568. 5617. 5617 mi? Shu nomer 12. 5612 ekan. Shu nomerga bog'lanasizlar. Naqd pulga aka. Hozir yetmasa kutasizmi yo'qmi? Naqd bo'lsa gaplashamiz deyapti. Spark holati zo'r, toza ekan. Nexek avtomobili 2010-yil. Son tramblyor, konteynerlari bor, motorlar ishlab turibdi, metan gazda. Motorlar zo'rmi aka, moy yemaydimi? Metan moy yemaydi. Kraskasi qanday edi bunda? Radnoy kraska, peton qanday, bormi yo'qmi? Peton bor deb aytganmiz, biz olganimizga 3 yil bo'lyapti, yuribmiz. Peton bor deb aytgan ekan, akamiz olganiga 3 yil bo'lgan ekan, yurgan ekan, dehqonniki. Probeg qancha? 223 mingmi? 223 ming yurgan. Xo'sh, salonchilari chiqol qilingan. Qobul to'laman deyapman. O'shandan sotyapman, almashtiraman deb. Qobul to'laman degan ekan akamiz, shunga sotib almashtirib, Nexekni qobul qilmoqchi ekan. Batterga ham bo'ladi, qobul bo'lsa. Qobulda bo'lsa ham ustiga kelishamiz. Metan nechtalik? Metan ko'ring mana 80 ta. Opa. Metan 80 talik qo'yilgan. Ha, yengil bo'lishi uchun orqalari, mana orqalari. O'zini zavodskoy baloni. Puli nechi pul aka, pulini ayting. Pulini 53 million deyapsiz. 53 million deyapsiz, kelishtirib berasiz. 50 da pastiga mi, balantiga mi? Endi Endi oladigan odam pastiga deydi-da. Endi savdo qilasizlar. Telefon nomerini ayting aka. Gaplashasizlar. 91lik. 9 86 24, ha? Shu nomerga bog'lanasizlar. Surishtirib sotiladi. Sotib qobul olmoqchi ekan. Yoki qobulga qobul tursa barter ham bo'lar ekan va sizga pulni ham gaplashamiz deyapti akamiz. Mashin qayerdiki? Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on Qumqo'rg'on tumanida ekan, alternator yangi qo'yilgan. Bo'ldi aka. Nexek'ga so'ragan obunachilarimiz uchun yana Nexek'ga 2008-yil 1.6 motor, 5 konditsioner, yoqilg'isi metan gazda. Motorlar holati yaxshi. 4 ta yangi balon qo'yilgan. Aka kraskasi qanday?
Kratkasi 52 yillik bor ekan, to'g'risini aytadi akamiz. Binoda har qanday kishi to'g'risini aytish qiyin masala. Sanometr mana chiqib qilingan. Pravik necha? Pravikni bilmar ekan, qancha yurgan. To'xta turing. Vose. Orqada 80 tarimetan qo'yilgan. Aka puli necha pulni mana puli? 45 deb kelishamiz aka. 45 million baho qo'yapti, kelishamiz deyapti. Kam bor albatta kelishtirib beradi. Telefon nomeringizni ayting aka. 514 4191. Shu nomerga bog'lansa 90 nechilik? 1lik. 91 lekin belayam. Naqdga aka variant yo'q ha? 40 ta ko'ngil endi. Kelishtirib beraman. Next sektoriga obunachilarimiz uchun. Yil 2011-yil, 1.6 motor, 5 kondisioner. Xo'sh, yoqilg'isi metan gazda, Delcor akkumulyator yangi. Motorlar qanday aka, zo'rmi? Kraskasi qanday buni? Petno bormi yo'qmi aka? Bor. Petnosi bor. Balonlar holati ham o'rtacha. Xo'sh. Mana ichkada salon ichidan chiqib olib bor. Xo'sh, probeg qanchada aka buni? 237 ming km yurgan. Orqa bagajni ham so'raymiz. Az. Aha. Qabaragazni tilib kasal yana. Nima ekan? Qiyin bosib berkan. Orqada nimasi bor buni? Metan ishlar ekan. 100 100 tali metan qo'yilgan. Zapaska bor. Ha. Buni qanday ekan? Nomer 75 Surxondaryoniki. Xo'sh, puli necha pul ekan buni? 55 million baho qo'yadi, albatta kam bor, ko'ngil nechida? 50 mi, 50 ni pastiga ham. 50 lar bo'lsa gaplashamiz. Telefon nomerini ayting aka. 91 91lik 550 88806. Shu nomerga bog'lanasiz. 30 million berib qolgan keyin desa bilan yo'qmi? Naqdiga. Variantlar yo'q. Bo'ldi. Shu nomerga bog'lanasizlar. 50 lar bo'lsa gaplashamiz deyapti. Mana savdo qilasizlar. Holat mana shunday. Next ekan avtomobili. Xo'sh, yili nechida? 2011-yil, 1.6 motor, 5 kondisioner, yoqilg'isi metan gazda. Motorlar qanday edi aka? Motorlar yaxshi. Kraskasi qanday edi mashinada? Ozgina petnolar bormi? To'rtala balon yangi. Ozgina petnolar bor. Xo'sh, probeg qancha yurgan aka buni? Onalar ichkida probeg 130 ming km yurgan. Salon ichlari Tarpidalar toza, chiqol qilingan. O'zi magnitofoni bor, radnoy magnitofoni. Xo'sh, chiqol poli bor. Mashina qayerda aka? Surxondaryo viloyati Uzun tumanidagi. Orqa bagajdan bosib o'ring. Mana ket. Holati toza turibdi. Bitta petnosi bor xolos. Yo'q, ochilgan yo'q. Bo'yli endi ochildi. Metan 80 talaymi aka? 80 tali metan qo'yilgan. Mana bu salon ichlari, zapaskalar bor, yangi ekan. Puli necha pul buni? 55 deymiz. 55 million baho qo'yapti akamiz. Ko'ngil nechida aka? Ko'ngil 50 dan balandiga baribir. 51 50 atrofida. Telefon nomerini ayting. 99lik 679 9224. Shu nomerga bog'lanasizlar. Naqd pulga variantlari bormi yo'qmi? Variantlari ham bor ekan, kelishamiz deyapti. Telefon qilib bog'lanasizlar aziz obunachilarimiz. Nexan holati ana shunday toza turibdi. Toza Nexan olaman deganlarga va yana Nexan sotiladi Nurston. Yana Nexan avtomobili 2010-yil, Sound Trambler, 5 kondisioner, yoqilg'isi metan gazda. Motorlar qanday edi aka? Yaxshimi? Motorlar ochilmagan. Kraska qanday? Kraskasi toza, kraskasi yo'q. Kraskasi toza, kraskasi yo'q ekan. Baloni ham o'rtacha, ha? Onalar kinab ki, probeg qancha? 130 ming km yurgan azobnachilarimiz.
Шпон қилинмаган полик бор. Машина қайерда ака? Денод машинаси экан. Савдо бўляптими йўқми? Неча бўляпти ака савдоси? 80 тали метан қўйилган. Запаскалар бор. Қанча бўляпти? 51 бўляпти. Кўнгил нечада? 52 ё 55 ми? 54 миллион бўлса гаплашамиз, сотиш ниятида эканмиз. Телефон номерни айтинг. 90лик 520 8855 шу номерга боғланасизлар. Нақд пулга вариант борми йўқми? Вариант йўқ экан, нақд пулга экан. Nexa bir so'raganlar uchun marhamat. Yili 2007-yil, son stramblyor, bez konditsioner, yoqilg'i metan gazda. Xo'sh, motorlar qanday edi aka buni? Motor 1 gram moy yemaydi. Xo'sh. Kraskasi qanday edi aka buni? Kraskasi petnametni bor ekan. Kraskasi petnolar bor. Balon yangi ekan-a? Xo'sh. Salon ichlari param 277 000 ko'rsatyapti. Mana chixol bunaqa ekan. Xorazmdan kelgan aka, General Davnos bor aka. Mashinami? Ha. Mashin Xorazmdan kelgan, General Davnos bor. Nomiga o'tkazib berar ekan, dokument qilib. Xo'sh, kraskasi, petnolar bor. Orqa bagajda nima chorasizmi? Oke. Yo'q, u kinopkas ko'pchilik ishlamay qoladi-da. 80 tali metan ekan. Puli necha pul aka buni? 2007-yil. 2007-yil. Pulini ayting aka buni. 45 million deyapsiz. Ko'ngil necha pul aka? 40 millionmi? Yo'q, aka 42. 42lar bo'lsa 41-42 atrofida. Ko'ngil shu atrofida ekan. Telefon nomerini ayting aka. 94-lik. 207 77 17 shu nomerga bog'lansa variantlari bormi yo'qmi qulayliklar? Naqd pulga. Naqd pulgacha gaplashamiz deyapti. Kelishtirib beradi azobnachilarimiz. Videomiz yoqsa like bosishni unutmanglar. Like bu videoni tarqatadi kuch birlikda do'stlar. Next sektorga obunachilarimiz uchun yana Nexa 2. Xo'sh, yili 2012-yil, gibrid motor. Xo'sh, bez konditsioner, yoqilg'isi metan gazda. Motor qanday edi aka, zo'rmi? Moy poymaydimi? Kraskasi qanday? Kraskasi yo'q. Kraskasi yo'q, petno ham yo'q. Даже petno ham yo'q ekan. Balonlar ham yangi turibdi. Mashina qayerda aka? Sarasonga aka, probeg qancha? Probeg 180 ming kilometr yurgan. Sarason mashinasi ekan, chuqurlar qilingan, polibor. Mana bu yerda ham bunaqa chuqur qilingan. Onlar kirib kerak. Mezgar pultlar bor. Mana ikki yonini ochib qo'yibdi ko'rish uchun. 80 tali metan qo'yilgan. Mana narsalar ko'p, mana ochib qo'yibdi ko'rasizlar. Xo'sh. Puli necha pul buni? 57 million. Kelishtirib berasizmi? Necha pul berasiz endi buni? Kami. 51-52 atrofida bo'lsa gaplashasiz. Telefon nomerini ayting aka. 99-lik 552 9240 shu nomerga bog'lanasizlar. O'sha kirlarda kirlar nimasi uchgan, bamperlar uchgan. Aka, varianti ham bormi yo'qmi? Naqd pulsa gaplashamiz. Naqd pulsa gaplashar ekan. Dekon mashinalardan. Yana Nexa 2 avtomobili. Yili nechinchi yil? 2009-yil. Son stramblyor, konditsionerlari bor, yoqilg'isi metan gazda ham benzinda. Motorlar qanday edi ekan? Motorlar qanday? Yaxshi. Dubovoy kesin. Kraskasi qanday edi? Motorlar zo'r. Kraska toza. Betonlar bormi? Balon yangi ekan-a? 4 baloni yangi. Gentra balon qo'yilgan. 4 balon yangi. Chiqolar bo'lgan ekan, poli bor. Xo'sh, probeg qanchada ekan? Probeg 370 ming yurgan. Metan. Mashina qayerdiki?
6 soatlik ekan Surxondaryo viloyati 6 tumani. Shikraskasi ana keldik deb dedi. Bittasi bor xolos. Meta nechta aka? Yangi stali metam bor. Orqa bagajlari torza. Biz zapaska balon bor. Puli nech bo'ldi aka? Pulini ayting buni endi. 55 bilan deyapsiz. Ko'ngil nechida aka? 55 deyapsiz. 50 mi? 50 dan pastga ham bitadimi yo bitmaydimi? 50 dan pastga. 50 dan oshsa bitadi, ha? 51 lar bo'lsa gaplashamiz. Telefon nomerda ayting ata. 315 90 nechalik? 90. 90lik? 315 315 40 40 90. 90 shu nomerga bog'lanasizlar. Naqd pulga kel. Variantlari yo'q. Variantlari yo'q, naqd pulga ekan hisoblanchilarimiz. 6 soyda Next 2 mashinasi. Next bir avtomobili. Yili nechida mak? 1999-yil, Sonstram bilyor, konsenerat bor. Benzinda ham bor, ha? Benzinda ham. Kraska qanday? Petnolar bormi? Kraskasi radnoy, bitta ikkitanini uchgan joyi petnosi bor. Balonlar ham o'rtacha. Prabi qancha yurgan? Prabi 212 000 dan oshgan ko'rsatyapti tablo. Xo'sh. Chixona yo'q, qo'lilar bor o'ziniki. Qo'lilar charchagan sal. Hozir asoti bor. Orqa bagajda nechta limitdan qo'yilgan? 80 ta limitdan qo'yib ochib yuborasizmi, ko'rsat. Saksantali anaga metani bor. Kulich balon. Orqa bagaji. Holat. Puli nech pul anaga buni? 45 million deb turibsiz, bozor savdo qiladi, to'g'rimi? 40 dan pastiga ham bo'ladi, deb bo'lmaydi. 40 dan pastiga ham bo'ladi. Savdo qilasizlar, 37 mi, 38 mi, ko'ngilga yoqib gaplashasizlar. Telefon nomerdan ayting aka. 99 lik. 552. 552. 1871. 1871 shu nomerga bog'lanasizlar. Naqd pul bo'lish kerak iloji bo'lsa. Variantlari yo'q. Spark so'raganlarga 2013-yil 2-modelda Spark avtomobili. Yevro ekan, konsenerlari bor, yoqilg'i propan gazda, motorlari zo'r. Kraskasi qanday edi bu Sparkda? Kraskasi krilada petnosi bor, xolos. 4 ta balon yangi turibdi. Mashina qaydi aka? Yaxshi balonlar. Mashina DNA o'tdi. Salon ichini ko'rsatib o'taman. Super konsener, super salon. Probe qanchada aka? 73 ming halol yurgan. Probe halol yurgan, 73 ming yurgan, xolos. Qollar. Yo'q, polilar bor. 2013-yil. Spark avtomobili. Orqada men propan tabletka, propan tabletka to'pdi. 53 million deyapsiz aka? 53 million baho qo'ydi. Albatta kam bor, kelishtirib beradi. Savdo bo'ldimi yo'qmi? Necha bo'ldi aka? 48. 50 mi ko'ngil? Ko'ngil necha 50 mi? 50 dan pastga ham bo'lamiz yoki 50 bo'lish kerak? 50 dan past ham bo'larki, kelishamiz, kelishtirib beramiz, telefon qilib bog'lanasizlar. Telefon nomerda ayting aka. 99 lik. 731. 76-77. Shu nomerga bog'lanasizlar, naqd pul bo'lsa gaplashamiz. Spark holatida toza turibdi, propan gazda. Matiz so'raganlarga yana Matiz avtomobili 2012-yil toza turibdi, benzinda turibdi. Toza kraskasi yo'q, motorlar zo'r, kraskasi umuman yo'q, tomchi ham. 60 ming. 60 ming yurgan. 60 ming yurgan xolos, bir joyda turgan, saqlangan. Oynalari kinopkada, probegoniki 66 ming yurgan, bir joyda turib saqlangan mashina ekan. Chiqol qilinmagan polilar bor. Defensiv ekan. Amak puli nech pildi buni? 38 million aytilishi ekan. 36,5 million savdo bo'ldi. Zapaskalar. Bayram oldi, kelishtirib, bonusi bor, arzonroq qilib beradi. Telefon nomeringizni ayting. 91 lik. 514. 2770. Shu nomerga bog'lansizlar. 38 lar deyapsa. Aytish 38, savdo qilasizlar, kelishtirib berasiz. Benzinda turibdi, ko'rdik.
Mağabalı. Matiz soruyorlar ya. Matiz gözüm bu. Matiz iken hoş. 2000 geçe. 2006 yıl Matiz avtomobili. Beskansanlar yokluğusu metan gazlar. Motorlar yoğun oturup da halatı zor. Hop. Kiraskaskan ne iken? Kiraskan yok. Balonlar yenge. Kiraskası yok. Tozda dişi yaptıklarımız. Dörtte balon yenge. Salon dışarı çıkan kılınge. Pravik Brezilya 5000 yürüge. Peçkalar şey yaptı. Onlar kınapkada poliga çıkan kılınge. Ben ortada 13 tane temel metan. Pülü ne çıplık ya bunu? Pülü 32 milyon sop gitsin. 32 milyon sop gitsin ha ben kara. 32 milyon sop sorası da. Telefon numarı da. Tosan birlik. 515 Şu numara bağlanasın. Ne çubuk satış ne yaptı sakin? Satamız. 30-31 30-31'ler atrafı da geplaşalımız. Maşa kaydık ki? Denal ki ki. Nak pülü ki varantları var mı yok mu? Nak pülü ki varantları yok ki. Matiz soruyorlar ki 2002 yıl yoqilg'isi metan gazda va konditsioneri ham bor. Motori 3 talik. 5-4 talik bo'ladi. Kraskasi qanday aka buni? Kraskasi bo'lganmi? Bir tik petno bor, ha? Balon yangi ekan. Balonlar yangi. Balonlar kenapkada chiqol polik qilingan. Nega chiqollar chiroyli qilib taxlanib qilingan? Sidina nimaniki bu sidina? O'zinikimi? Chiqol polikda. 113 000 km yurgan. Ikkinchi ortada metan edan bu. Ochang orqasini ko'rsataylik obunachilarga. Ochoq ekan. 15 tani metan. 15 tani metan qo'yilgan. Puli nechta pul aka buni? 30 million. 30 million aytilishimi? Aytiling. Kam bor, kelishtirib berasizmi hozir? Rossiyadagilarga salom deb qo'yay. Rossiyadagilarga salom. Boshini ko'ryapsiz, xudo xolasa. Sizning kanalingizni ko'ramiz. Mayli aka, rahmat, assalomu alaykum. Xo'p. 30 nechta yotdingiz? 30 million deb yotdingiz, kelishtirib berasiz. 30 dan pastiga gaplashasiz. Telefon nomerini ayting. 90lik 747 4323 4323 shu nomerga bog'lanasiz. Naqd pul yaka? Naqd pulga ekan. Kelishtirib beramiz deyapti. 30 million deyapti. Endi savdo qilasizlar. 28 bilan 29 bilan gaplashtirib kelishtirib olasizlar naqd pulga. Damas so'raganlarga 2008 yil Damas avtomobili metan gaz qo'yilgan. Xo'p. Kraskalar qanday aka buni? Kraskasi toza, salon ichini ko'rsatib o'taman. 4 ta balon yangi qo'yilgan. Kecha qo'yilgan ekan. Motorim shu hafta qilingan. Motorim shu hafta qilingan. 172 000 pravi yurgan. Qandaysan? Zo'rmi? Metan qo'yilgan ekan, ha? Metan qo'yilgan hamma. Metan qo'yilgan. Salon ichlari sasanasi yaxshi ekan. Ekan. Qo'yishmaniki. Damas soriga obunachilar juda ko'p ruxsat bergan. Videoga olamiz, ruxsat berishmaydi nimagadir Damas egalari. Uncha tushunishmaydi. Bolalar 4 ta yangi kecha qo'yilgan. Aka, puli necha pul bu Damasni? Puli necha pul? 48. Necha? 48 million deyapsiz. Arzonki, yaxshigina ekan, qulaygina. Ko'ngil 45 ta. Tayyor, ko'ngil 45. Telefon nomerini ayting. 99lik 565 shu nomerga bog'lanasizlar 45 million bo'lsa gaplashamiz yana kam bor kelishtirib beramiz naqd pulga Lada Granta so'raganlarga 2014 yil Lada Granta avtomobili xo'sh motorlar qanday aka 4 tali ekan 8 klapanlik metan gazi bor konditsioneri bor ekan kraskasi qanday aka buni Kraskasi toza turibdi, aka chekadi turibdi, bozorda ichida kirmagan, kech kelgan, sotamiz deb yozib qo'yibdi. Mana keyin balonlar yangi. Kraskasi toza. Qayerdan boshlansa aka bularda granta? Termizdan boshlansa. Shahardagi ekan. Xo'sh, holati va salon ichlari. Pravi qancha demak? 185. 185 000 km yurgan. Poli chiqol toza turibdi. Ochib ko'rsatamiz nesini yana. Ikki taraflari. Bagajdan ochib, tevak bagaj ham bor ekan, ha? Teraga bagaj ham bor. Lada Granta. Kraskasi uchgan, kraska qilmagansiz? Qilmaganman. Shunday turibdi. Metan nechta talik? 80 talik bor. Metan 80 talik qo'yilgan. Zapaskalar yangi. Zapaskalar yangi ekan.
Pulni nech pul aka buni? 50. 50 million so'm deyapsiz, kami bor, albatta kelishtirib berasiz. Telefon nomerini ayting. 97lik. 243. 243. 2043 nomerga bog'lanasizlar, kelishtirib beradi akamiz, gaplashasizlar, gaplashishga bog'liq. Bo'ldi aka. Dehqonniki ekan, bozorda emas, DNA avtosalonida ro'parasida turibdi, tashqarida. Matiz so'raganlarga 2009-yil Matiz avtomobili, bez konditsioner, motor ishqalik, yoqilg'isi esa benzinda. Motorlar ham yaxshi. Akkumulyator yangi. Kraskasi qanday edi buni? Yo'q, hozir. Kraskasi yo'q, toza, 4 ta balon yangi turibdi. Xo'sh. Oynalar kinopkada. Mana salon ichari radnoy turibdi, chiqib qo'yilmagan. Probeg 8 ming. Пробенвай кем кушает? 48 тысяч, а на шкан там был? Алмашкан был, я не пылгей верю. Радной краской, давай туртам. 48 тысяч, радной пробегки тургеники. Пробег, а на шкан был, можно я не пылгей верю. Бизнес-дай, юрты, тоза, мать из автомобиля. Мои миллиарды пьет вам брехты? А, дуэлли. Я шею лаги. Пули не чипы, лаке муны? 38 тысяч. 38 тысяч, келиштырып берады. Телефон номер дайтсин. 99-lik 528 58-91 shu nomerga bog'lanadi. Naqd pulga aka? Naqd pul. Naqd pulga gaplashamiz deyapti. Qancha ekan mana? 38 deyapti, albatta kam bo'ldi.